Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizga o'rta va kichik fermer xo'jaliklari uchun eng zo'r va universal yordamchilardan biri bo'lgan Chimgan SF404 traktori haqida qisqa video obzor taqdim qilmoqchimiz. Traktor juda kompakt razmerlarga ega, kuzov formasi juda ham ajoyib qilib ishlangan. Shuning hisobiga katta traktorlar bilan qila olmaydigan manevrlarni qilishingiz mumkin. Tor murakkab joylarda ishlashi mumkin. Chimgan SF404 traktori 40 ot kuchiga ega bo'lgan juda tejamkor va ishonchli dizel dvigateli bilan jihozlangan, eng zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan dvigatel har qanday ob-havo sharoitida ishlab beradi. Pand bermaydi. Traktor 8+2 transmissiya bilan jihozlangan, orqaga 4ta, oldiga 4ta bog'onali uzatma qutisiga ega. Orqaga ham, oldinga ham yurib ishlashi mumkin. Naves tizimi va tormozi gidravlik nasos tizimi orqali boshqariladi. Juda qulay va ishonchli tizim. Traktor har qanday osma uskunalarni ulash mumkin. Bular bo'lishi mumkin: kultivator, jatka, pluk, urug' sepish, o'g'it sepish va shunga o'xshash juda ko'p naves qurilmalarini ulash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Universal mini traktorga ayni paytda maxsus chegirma amal qilmoqda. Qulay narxlarda xarid qilishga ulguring. Batafsil ma'lumot olish uchun yoki buyurtma berish uchun ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, videolarimizga like bosishni va izohlaringizni qoldirishni unutmang. Siz bilan Chimgan Traktor kanali blogeri Izzat bo'ldi. Salomat bo'ling.